Assalomu alaykum aziz yaqinlarim, Sadof alayhi salom. Ish kunimizni ham boshlayotdik. Mana ertalabda Acer Switch degan modelini olib qo'yganmiz. Yangi mana qilib beryapmiz klientimizga. Metallik korpus. Juda ham chiroyli. Yozib kuchaytirib beradigan narsalarimizdan SSD vent operatsiyaga qo'shib beramiz. O'zini holatidan ko'ra yana ham yaxshi bo'ladi. Mana ikkita operatsiya qo'yib beramiz hozir. Mana ikkita SSD qo'yib beramiz. Xo'p, mana operatsiyani qo'yib bo'ldi. 8 GB operatsiya qo'yildi. 256 SSD. Bu endi, o'pilishini bintali xotirada.